Barchaga assalomu alaykum. Men ismim Sardorxon Fahonov, Grand Edu o'quv markazida 6 yildan beri matematika fanidan dars berib kelaman. Shu kungacha minglab o'quvchilarimiz O'zbekistondagi va chet eldagi nufuzli oliy o'quv yurtlariga o'qishga kirishgan. Ko'pchilik o'ylaydi, matematika fani juda ham qiyin deb o'ylaydi. Aslida unaqa emas. Demak, matematika ham aslida oson fanlardan bittasi, faqat uni yaxshi ko'rish kerak va xolos bilan o'rganish kerak. Har bir darsni iloji boricha maydalab o'tishga harakat qilamiz va har bir o'quvchini bilim darajasiga moslashtirib bilim berishga harakat qilamiz. Agarda siz ham matematikani tez va oson o'rganmoqchi bo'lsangiz, albatta sizlarni Grand Edu o'quv markazida kutib qolamiz.